Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men o'sha kuni qayta dunyoga kelganday bo'ldim. Shunaqa sevingandimki, darhol Ashxobodga ketish uchun tayyorlandim. Dunyo ko'zimga birinchi marotaba chiroyli ko'rindi go'yo. Atrofga boqaman. Atrofimdagi har bir manzara, har bir narsa, voqea menga huzur bag'ishlaydi, orom beradi. Katta qizimni yonimga olib poyezga chipta olib kupega joylashdik. Chorshanba kuni ertalab Ashxobod vokzalida tushib, taksiga minib O'zbek posolstvasiga bordik. Soat 11 larda navbatim kelib ichkariga kirdim. Menga faqat yana o'sha qog'oz, ya'ni O'zbekiston fuqaroligidan chiqarilganim haqidagi ma'lumotnomani berishdi. Boshqa hech qanday qog'oz bera olmaymiz deyishdi. Onam dunyodan o'tganini, so'nggi manzilga kuzata olmaganimni bor umidim ular beradigan qog'ozda ekanligini aytdim. Hech bo'lmaganda 40 marakasiga borishim uchun atigi bir kunga O'zbekistonning chegarasidan o'tishim uchun ruxsatnoma bersangiz. Turkmaniston chegarasi meni o'tkazadi. Agar sizdan ruxsatnoma bo'lmasa o'ta olmayman, dedim ko'z yosh to'kib. Afsus, shuncha yolvorib, nola qilib ko'z yosh to'kkanim samara bermadi. Ko'nglim yana qorong'ulik tubiga cho'kdi. Qizimni qo'lidan tutib, posolstvadan ko'nglim singan holda ma'yus chiqdim. Atrofga nazar tashladim. Uyga keldik. Shu onam o'lgandan beri badjahl, jizzaki bo'lib qolganman. Qisqasi bir gap ozlik, ikki gap ko'plik qilardi. Meni boshimga kelgan bu dardga xuddi atrofimdagilar aybdorday edi. Ularga aybdorga qaraganday qarardim. Uydagilar meni ko'nglimni olishga harakat qilishardi, ko'ngil berishardi. Bu esa meni battar jahlimni chiqishiga sabab bo'lardi. Ular mendan yo'l safarim qanday kechganligi haqida so'rashdi. Qo'limdagi hujjatlar solingan papkani yerga uloqtirib, "Judayam yaxshi o'tdi yo'l safarim" deb alamimdan yig'ladim. Hech kim bilan gaplashgim kelmadi. Yolg'iz qoldim. Juma kuni ertalab emigratsiyaga keldim. Posolstvani bergan qog'ozini ko'rsatdim. Afsus, bu qog'oz bo'lmaydi. Sizga hech qanday yordam bera olmaymiz deyishdi. Qanday yordam bera olmaysiz? Siz yordam bermasangiz kim yordam beradi? Emigratsiyani qo'lida emasmi bu? Men o'g'rimanmi? Kalla kesarmanmi? Men oddiy xalqman, oddiy fuqaroman. Bir ojiz bandaman. Onasini marakasiga borib, uni qabrini ziyorat qilishni xohlagan bir musulmonman dedim. Nega meni tushunmaysizlar? O'sha chegaradan mayli qo'riqchi bilan o'tay, mayli qo'lida avtomat tutgan askar bilan o'tay, faqat bir kungina ketib kelsam bo'ldi, dedim ko'zlarim yoshlanib. Bizda ham qonun bor, qoida bor. O'zbek posolstvasi qog'oz bermagan ekan, biz hech narsa qila olmaymiz. Xohlagan yeringizga borib arz qiling deyishdi. Shu gapidan keyin ham ketmadim. Shu yerda o'tirdim. Balki fikrlari o'zgarib yonlariga chaqirib qolishar, yordam qilishar deb. Yo'q, men o'ylaganday bo'lmadi. Uyga qaytdim. Dushanba kuni yana kelaman deb. Dushanba kuni ertalab uyg'ondim emigratsiyaga borish uchun. Meni yo'lga otlanganimni ko'rgan turmush o'rtog'im meni qayoqqa otlanganimni sezdi. Dilfuza, o'zingni ortig'i bilan qiynab yubording. Borishing befoyda. Endi peshonangga yozilganini ko'rasan. Sabrli bo'l. Bu sening taqdiring qismati ekan. Shu qismatingga ko'nishing kerak. Ko'nmay iloging ham yo'q dedi. U meni tushunishga harakat qilar, dalda bo'lar, meni ichimga olib yotib qolishimdan, sog'ligimdan xavotir olardi. Turmush o'rtog'im ishga ketgach, men xonamga qamalib oldim. Iyun oyi bo'lsa ham, bir kun oldin qattiq yomg'ir yog'ib jala quygandi. Qaynonamning hovlisi dang'illama hovli bo'lsa ham, biz uchun alohida solingan 3 xonali uyni usti shifrsiz edi. Shu sababli bizni xonamizni 1-2 yeridan yomg'ir o'tayotgandi. Gilamlarni yig'ib yomg'ir o'tgan yerga laganmi, paqirmi qo'ygan edik. Xonamni ichkaridan kalitladim. Hech narsani tushunmasdim. Ko'zimga hech narsa ko'rinmasdi. Hech bir narsaning qizig'i yo'qda edi. Hayotda yashashga bo'lgan ishtiyoqim so'ngandi. Yana 2 kun shu ahvolda yotdim.
Kichkina qizim bir daqiqa ham yonimdan ayrilmadi. Onajon, o'lib qolasiz ovqat yemasangiz deb yig'lay boshladi. O'lsam dadang boshqa ona olib keladi dedim. Bizga boshqa ona kerak emas. Bizga o'z onamiz, o'z dadamiz kerak deb qo'llarimni uqalab yig'lardi. Qizimni birgina shu gapi o'z onamiz, o'z dadamiz kerak, boshqa ona, boshqa dada kerakmas degani menga xuddi tok urganday ta'sir qildi. Asta o'zimga kela boshladim. Qilayotgan ishim xato ekanligini, o'zimni o'ylab, farzandlarimni, yaqinlarimni qiynab yuborganimni tushundim. Ikki farzandning onasi 30 yoshimga kelib, onamni o'lganiga chiday olmay, jonimga qasd qilishgacha boribman. Ammo norasida ona suti og'zidan ketmagan farzandlarimning taqdirini o'ylamabman. Men chiday olmagan ayriliqqa farzandlarim qanday chidasin? Hali ular go'dak-ku. Mensiz ularning holi ne kechadi? Nega o'zimga ravo ko'rmagan ayriliq azobini farzandlarimga torttirmoqchi bo'ldim? Shunchalar tubanlikka boramanmi? Qani mendagi sabr, qani mendagi toqat, qani mendagi matonat? Hayot sinovlariga osonlikcha taslim bo'ldimmi? Farzandlarim uchun yashashim kerak. Taqdirimga yozilgan mening bu qismatimda farzandlarimning, boshqalarning aybi nima deb ko'p narsalarni o'ylab, qilgan ishimdan pushaymon bo'lib vijdonim qiynaldi. Onajon, qizingizdan rozi bo'ling. Didor qiyomatga qoldi. Joylaringiz jannatda bo'lsin deb pichirladim. Keyin ko'zimni ochib qizimga qaradim. Qizim, och qoldim. Ovqat olib kelgin, yeyman dedim. Qizim sevingancha, onam och qolibdi. Ovqat yemoqchi deb chopqillab ketdi. Meni ahvolimdan xavotir olgan qo'shnilarga ham bu xushxabar borgan shekilli, yarim soatni ichida dasturxon yozilib, dasturxon ustida turli tuman ovqatlar paydo bo'ldi. Eshitgan qo'shni borki, bir kosadan ovqat olib kelgan. Ovqatlar dasturxonga keldi. Ammo xonada faqat farzandlarim va qaynisinglar, qaynonam bor edi. Qolgani eshik ortida turib, ovqat yeydimi, yo'qmi deb kuzatishayotgandi meni. Bir qoshiq ovqatni og'zimga olib bordim. Qizlarim hayajon bilan meni kuzatishyapti. Qo'llarim qaltirayapti. Buni sezyapman. Ovqatni og'zimga oldim. Ammo tomog'imga bir nima tiqildi. Yig'lagim keldi. Tomog'imga tiqilgan narsa ovqatni o'tkazib yubormasdi. Farzandlarimni bag'rimga bosib, "Men noshud onangizni kechiring. Sizlarni qiynab qo'ydim" deb yig'ladim. Qizlarim ham menga qo'shilib yig'layapti. Ularning ko'zidan oqayotgan shashqator yoshni ko'rib, yurak bag'rim ezilib ketdi. Ularni qattiq qo'rqitib yuborganimni bildim. O'tgan shu 3-4 kun ichida farzandlarim ulg'ayib qolganday tuyuldi menga. Qarshimda o'yin bolasi emas, hayotni quvonch va tashvishlarini ajrata oladigan, vaziyatga qarab muomala qiladigan, insonning ichki tuyg'ularini o'qiy oladigan darajada bo'lgan kap-katta qizlarni ko'rdim. Har bir dardning davosi vaqt ekan. Vaqt o'tishi bilan o'zimni qo'lga olishga o'rgandim. Bolalarim oldida ko'z yosh to'kmaslikka harakat qilardim. Oradan 2 oy o'tib o'tmay, chap qo'lim ishlamay qoldi. Harakat qiladi, ammo men xohlaganday bo'lmaydi. Qo'limni yuqoriga ko'tara olmayman. Sochimni turmaklay olmayman. Ovqat qilganimda, kartoshka piyoz archganimda qo'lim hech narsani his qilmaydi. Uyushib qoladi. Doktorga bordim. Asabdan deyishdi. 10 kun muolaja oldim. Allohga shukr, yaxshi bo'ldim. Har kuni duo qildim onamni xotirasiga. Yuragimda bir dona dard bilan yashayotgandim. Onamni qabrini ziyorat qilsam, qabr tuprog'idan bir hovuch olib, shu sanchadigan ko'ksimga qo'ysam derdim. Shu dard bilan 6 yil yashadim. Shu 6 yilning har kuni menga yillarday, asrday tuyuldi. Nihoyat Turkmanistonga kelganimga 18 yil bo'lganda turkman fuqaroligini oldim va o'sha kuni O'zbekistonga yo'l oldim. Rashid akam va singlimning eri kuyovim chegarada meni kutib turgan ekanlar. 4 ta akam bor. Ammo Rashid akamni akalarim ichida boshqacha ko'raman.
akam opa singillarga juda mehribon. Mendan Turkmanistonga borib xabar olib turgan akam ham shu edi.